İş qilib adashmagan bo'lsam bo'lgani. Sanjar aka, siz hali ham ikkilanyapsizmi? Ko'rdingiz-ku, ular yomon odamga o'xshamaydi. Nimadan shunchalik o'ylanib xavotirga tushyapsiz? Rostini aytsam, o'zim ham bilmayman. Meni asosiy xavotirga solayotgan narsa juda katta miqdorda pul tikayotganim. Ko'rasiz, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Hajaxongir. Alaykum. Bir narsa so'ramoqchi edim. Kelib ketib yurgan kishilar kim? Ular hamkorlar. Nega so'rayapsiz, tinchlikmi? Imkoni bo'lsa, siz bilan alohida gaplashsam degandim. Sanjar akani mendan bekitadigan siri yo'q. Shuning uchun bemalol gapiravering. Zafar. Sen borib tura qo. İşlerini qilib tur. O'zim chaqiraman. İşlerini qilaver. Xo'sh, Jahongir, nima gap? Sanjar aka. Sir bo'lmasa o'sha ikkita odam bilan qaraqa hamkorlik qilyapsiz? Bu yog'i hozircha sir. Amalga oshsin keyin aytaman. Nima bo'lsa ham, menimcha amalga oshmaydigan ishga o'xshayapti Sanjar aka. Tushunmadim. Nimaga asosan bunaqa deyapsiz? Habib aka bilan munosabatingiz qanday? Qadeb savol bermasan, ochiqroq gapiring. Nima hamkorlik qilayotgan bo'lsangiz ham, bu qopqon bo'lishi mumkin. Hozir. Mana buni ko'ring. Ama siz haqingizda keliningiz bilan bir nimaga kelishdik. Tushunmadim. Men siz. Men haqimda nimani kelishdinglar? Bilasiz, ancha vaqtdan beri Madinaning uyi bo'sh turibdi. O'sha yerga borib yashab tursangiz yomon bo'lmasdi. Har holda uy ham odamlik bo'lardi. Menga achinish bilan bir bechoraga qaragandek qaramagin deb senga avval ham aytganman. Bu achinish emas, ammo rostdan ham borib bemalol yashab tursangiz bo'ladi. Bu gaplaringdan o'zimni xuddi xo'rlangandek his qilyapman. Unaqa o'ylamang. Ammajon, biz samimiy aytyapmiz. Odamni juda noqulay ahvolga solib qo'ydinglar. Hech noqulay bo'lmayapti, mana. O'zi ezilib turgan odamni battar ezmoqchimisan? Nima qildim, amma? Nima qildim emish? Qilayotgan ishingni qara. Kelinni oldida ammam uyalad deb ham o'ylamaysan. Men senga baribir bormaydilar deganmidim, ha? Nega do'qurasan kelinimga? Unga hozir umuman qattiq gapirish mumkin emas. Bitta kalitni shunchalik muammo qilyapsanmi? Mana, stolni ustiga qo'y. Mayli. Uyiz xuvlab qolmasin. Meni amallab rozi qildinglar. Amma bo'lib uyizga qorovullik qila olmasam nima qilib yuribman? Rahmat, amajon. Sizga imkoniyat berib bo'lmas ekan-a? Tushunmadim. Nima demoqchisiz? Boshliqni yonida ja qahramonga aylangiz kelib qoldimi? Balki shundaydir. Lekin buni sizga nimasi qiziq? Qadam tashlayotganingizda oyog'ingiz ostiga yaxshilab qarab yuring. Yoki ehtiyot bo'lib yurishni o'rganing. Men sizga o'xshab, duch kelgan tomonga qadam tashlamayman. Yo'limni tekisligiga ishonch hosil qilgach, o'sha yo'ldan yuraman. Ja zo'r ish qilar ekansiz. Yolg'iz qolib, Sanjar akaga nima haqida gapirdingiz? Menimcha bu ishlarning sizga umuman daxli bo'lmasa kerak. Nimaga daxli bo'lmasa ekan? Axir Sanjar akaning eng yaqin insoni men bo'laman.
En yakınıman deysiz o kozingizden 10 metr narini ko'ra olmas ekansiz. Nimani nazarda tutyapsiz? Gapingizni tushunmadim. O'sha siz tushunmagan hech narsani nazarda tutyapman. Menimcha bu gapimni ham tushunishingizga ancha vaqt kerak bo'ladi. Mayli. Sog' bo'ling. Rostana. U nima dedi? Ya, adın halkı vızları. Abu Kuyash, Kaistamon'dan çıktı. Ha, aleyküm selam. Hazır, köçege işlerim bile çıkıyat kendim. Heh, amenin maklasan. Pişiriysen mi? Sen varı böyle yürüme, meni özüm hazır barama aldın ya. Öptü. Unda nima qilmoqchisiz? Shunga biroz boshim qotib qolgan. Balki o'sha Habib akadan siz haqingizda so'ragandir. Yo'q. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Chunki Habib aka har bir qilgan yaxshiligi uchun pul talab qiladigan odam. Agar rostdan ham Habib aka meni maqtaganida edi, birinchi bo'lib o'zi qo'ng'iroq qilardi. Va suyunchi olardi. Unda bu uyushtirilgan demoqchimisiz? Ha. Bu uyushtirilgan o'yin. Bu o'yinni nega boshlanganligini sababini ham juda yaxshi bilaman. Unda o'sha soxta hamkorlarni javobini berib yuboraymi? Yo'q. Bunday qilamiz. Ular ertaga kelamiz deyshgan, shundaymi? Ha, shunday. Sen hech narsadan xabaring yo'qdek. Ishimiz ko'pligini ularga tushuntirasan. Keyin bitta aniq vaqtda uchrashuv belgilaysan. Faqat vaqtni aniq belgilashing shart. Tushundim. Keyin nima qilmoqchisiz? Sen hozircha aytgan topshiriqni bajara ber. Qolganini keyin ko'rasan. Eng yaxshi va puxta yo'l shu. Endi borib aytganimni qil. Hammasini hal qilib bo'lganingdan keyin kelib menga javobini ayt. Xo'p bo'ladi. Bor. Qaytgancha. Bu gaplarni kelamizdan boshqa hech kim bilmasligi kerak. Tushundim. Bor. Ay xudoyim ey. Biram charchadim ey. Tovba qildim. Ha, odam biror ish qilmasdan ham charchaydimi? Charchaydi, kenaya. Juda ham charchaydi. Biror ish bilan kelganmidingiz? Va nihoyat mendan qutiladigan bo'ldingiz. Tushunmadim. A bu nima deganingiz? Men ko'chib ketyapman, kenaya. Kenayju, bu xushxabarni eshitib qotib qoldingiz? Ha, yo'q. Qayoqqa ko'chyapsiz? Madinaning uyi huvillab qopti. Ancha vaqtdan beri iltimos qiladi. Uy odamsiz bo'lishi kerak emas deydi. Bilasku, qahrim qattiq bo'lgani bilan bunaqa paytda ko'nglim juda ham yumshab ketadi. Savob ham kerak-ku deb kelinimizni uyiga ko'chib o'tishga rozi bo'ldim. Ish qilib, oxiri bahar bo'lsin-da. Nimaga kesatiq gap qilyapsiz, kenaya? To'g'ri gapirsangiz bo'lmaydimi? Kesatganim yo'q, malika. A o'zingiz noto'g'ri tushunsangiz, ayb mendami? Kenaya,
Siz rostdan ham bo'shangroqmisiz? Yoki o'zingizni ataylab shunaqa tutasizmi? Ha, Kinayjon. Aytgancha, butunlayga ko'chib ketayotganim yo'q. Kelib turaman. Bilasku. Sizni ko'rmasam o'lib qolaman. Keladigan joyingiz. Abimolol kelib turavering. Albatta, gaplaringiz yerda qolmaydi. Xavotir olmang, Kinayjonim. Mumkinmi, Sanjar aka? Kel, Zafar. Xo'sh, nima gaplar? Gaplashdim. Uchrashuvni ertaga soat 3 ga belgiladim. Hammasini gaplashib olganimiz bo'yicha aytdingmi? Ha, ishimiz juda ko'p. Shuning uchun sizlar bilan uchrashuvni soat 3 ga belgiladik dedim. Ular nima deyishdi? Nima deyishardi? Rozi bo'lishdi, ma'qul deyishdi. Yaxshi. Qara. Hech mana bu hujjatlarga ahamiyat berdingmi? Qaysi joyiga? Muhrlarga. Muhrlar xira ekan, shunga ahamiyat bermagandim. Men esa sinchiklab ahamiyat berdim. Sen ham yaxshilab tikilib qarasang, bu yerdagi xatoni sezasan. Mana. Xo'sh, xatoni sezdingmi? Yo'q. Sezilmayapti. Ular shu qadar puxta ishlashganki, bir qarashda xatoni topish qiyin. Mana bitta muhrga ahamiyat ber. Ikkovi ikki xil. Muhr bosilgandan so'ng biroz joydan qimirlatilgan, ya'ni ataylab bo'yatilgan. Qoyilman. Shunaqa gaplar. Xo'p, endi ertaga shu narsalarni ularga aytamizmi? Bu ish ertagacha yetib bormaydi. Eshitaman, Habib aka. Avval pochcha edingiz, endi esa begonalarimiz. Albatta ishxonadaman. Kelavering, kutyapman. Mana. Boshlandi. Tinchlan qizim, tinchlan. Qo'ching, sochimni silamang. Bir-bir oyimdek erkala olmaysiz. Men dadam bilan oyimni ko'rmoqchiman. Qizim, tinchlan. Senga ko'p yig'lash mumkin emas. Yo'q, dadam bilan oyimni ko'rmaganimcha yig'layveraman. Yot, qimirlama. Nega oyoqlarim ishlamayapti? Tinchlan. Ularni bog'lab qo'yganmisiz? Oyoqlaring bog'lanmagan, qizim. Birozgina lat yegan xolos.
Oyi, dede. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos. Oyi, dede, qayerda sizlar? Oyi, dedajon, sizlarni sog'indim. Yo'q, ukol qilmang. Yo'q. Mana shu ukolni olsang, keyin dadang bilan oyingni ko'rasan. Aldamayapsizmi? Rostdanmi? Yo'q, aldaganim yo'q. Onasi o'lganini qanday aytaman? Eshitgan. O'sha kuni hammasini eshitgandim. Rostini aytsam, Sanjarbek. Qo'ng'iroq qilib meni yo'qlaganingda shunaqangi xursand bo'lib ketdimki, tasavvur ham qila olmaysan. Ha endi bu hayotda kimgadir kerak bo'lib yashash bu juda ham katta baxt. Sizni yo'qlamasa ham, yo'qlatishga majbur qiladiganlar toifasidansiz, Habib aka. Xo'sh, Sanjarbek, bizga qanday xizmatlar bor endi? Qayneginam. Xizmat yo'q. Shunchaki maslahatingiz kerak edi. Ha. Meni maslahatimga muhtojlik joying yo'q edi-ku. To'g'risini aytsam, bu safar maslahatingizga juda ham muhtojman. Ha, unda eshitaman. Oldingi 2-3 safardan beri hamkorlar kelyapti. Xo'sh. Ha, bu sen uchun oddiy hol-ku. Bu hamkorlaring bo'lmasa, tadbirkorlikdan na foyda? Habib aka. Mana bularni taniysizmi? Tanigan deyman. Ha, endi bilasan-ku. Meni uyum karvonsaroyning o'zginasi. Ha, endi unisi bunisi iltimos qilib keladi. Narangingizni bas qiling. Menga ertak to'qimang. Yomonlik olsam, sheriklaringizga ham, o'zingizga ham qiyin bo'ladi. Agar yana bir marta o'shalaringiz ko'zimga ko'rinsa, qo'limdagi hujjatlarga tayanib, sizni ham sherik deb hisoblab qamatib yuboraman. Bunga esa meni yetarlicha asosim bor. Shunaqa? Bekor qilibsiz, kelmay. Bekor unday qilibsiz. Bekor qilmadim. Yaxshilab o'ylab qildim. Menga ko'proq oilamizning tinchligi kerak. Ammam, yaxshiligingizni bilarmikin? Bilsa bilar, bilmasa ham mayli. Men boshqa narsadan xavotirdaman. Nimadan? Tinchlikmi? Keyin ammamni uyingizdan chiqarib olishingizga ko'zingiz yetadimi? Yetadi, Osiyo. Xavotir olmang. Yetadi.
Bu kimning ishi bo'lishi mumkin? Hamma ayb o'zimda. Oxirgi paytlarda juda suslashib qoldim. Yoki qariyapmanmikin? Ayoq, hali beri. Qarilikni bo'yniga oladigan ahmoq yo'q. Hushyorlikni oshirish kerak. Xursand bo'lma, Sanjar. Sen baribir meni changalimdasan. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga ham bo'lmasa indinga degan gaplar bor. Bu hayotda o'xshamaydigan ishni o'zi yo'q. Faqat uni o'xshata olmaslik bor. Alo. Ha, bu menman. Nima? Ovozimga nima qildi? Ovozim umuman o'zgarmagan. Lekin biz tutgan yo'llar o'zgargan. Bugun ko'rishib olishimiz kerak. Ha, qancha vaqtliroq bo'lsa shuncha yaxshi. 2 soatdan keyin? Bo'pti. Uyda ko'rishamiz. Sanjar aka, vaqtingiz bemalol olmadi? Kelaver Zafar. Sizdan so'roqsiz bir ish qilgandim. Qanday ish? Savobli ish aka, savobli ish. Sizni aldamoqchi bo'lgan odamlardan boshqalarni ham ogohlantirib qo'ysak, nima deysiz? Bu bilan nima demoqchisan? Xo'p desiz, internetga joylashtirmoqchiman. Toki bunaqa ishni boshqa qila olmasin. Boshqalarni ham zor qaqshatmasin deyman-da. Javobgarlikka tortilmaganiga yarasha shunaqa qilsak to'g'ri bo'larmidi? Balki kerak emasdir. Sen nimani tomosha qilyapsan, Mansur? Bo'sh turgandan ko'ra o'rningdan turib qarsak chalib tursang bo'lardi. Nima qilay, oyi? Nima qilaymish? Atrofingda ish tiqilib yotibdi-ku. Shuncha ish tursa ham nima qilay deb so'rashingni qara. Opangga qarash. O'zi qayerga ko'chamiz, oyi? Xayolan, dalalarda, qir adirlarda kezib yuribsanmi deyman? Yo'q, oyi. Men senga yangi uyga ko'chamiz deganmidim? Ha. Bo'ldi-da. Yana nimani so'rayapsan? Oyi, shu yerda yashayversak bo'lmaydimi? Keyin maktabga qanday qilib qatnaymiz? Boshqa maktabga borasizlar. Endi o'zimizning alohida uyimiz bo'ladi. Darsxonalar ham, yotoqxonalar ham alohida bo'ladi. Yayrab yashaymiz bolalarim. Bo'linglar. Xo'p. Kimning ishi ekan bu? Hamma ish deyarli pishib bo'lgandi. Shunaqangi baland olovda pishdiki, hatto tayiga olib ketdi. Qarasang, ko'ngling ayniydigan darajada bo'ldi. Nimani nazar tutyapsiz? Ey, atrofdan, dunyodan xabarlaring yo'qmi deyman? Mana buni qara. Mana. Ko'r. Mana. Endi tushungan bo'lsalaring kerak. Buni kim qilgan bo'lishi mumkin? Ey, kim qilganligi bilan nima ishing bor? Bo'lar ish bo'ldi. Nima? Kim qilganligini bilganingda to'xtatib qolarmidilaring? E o'zi hammasiga siz aybdorsiz. Sizni deb sharmanda bo'ldim.
Şarmanda bo'ldim emas, şarmanda bo'ldik. Tushunarlimi? Men senlarga ish taklif qilganman. Senlar rozi bo'lgansanlar. Endi nima qilamiz? Bizni jinoyatchi deb qamatib yuborishsa-chi? Bunday fikrni kallangdan chiqarib tashla. Sanjarni qo'lidan bunaqangi ishlar kelmaydi. Ha, qanday? Eshitishimcha ertaga uchrashuv belgilaganmisizlar? Ha, soat 3 da. Agar mana shu vaziyatdan tinchgina chiqib ketaman desalaring, meni aytganimni qilasanlar. Ana shunda hammasi joyida bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Shoshma. Hozir tushuntiraman. 1 2 3 4 5 5 Ko'rming endi amma. Kios yo. Ichingizda shuncha dardingiz bor ekan, aytmabsiz-da amma. Qanday dard ekan? Ko'chishga rosa ishtiyoq bilan harakat qilayotganingizni aytyapman-da amma. Uyni kaliti qo'lingizga tegishi bilan harakatga tushib qoldingiz. O'zingdan qolar gap yo'q. Yangi uyga moslashish kerak, o'rganish kerak. Shuning uchun ertaga ko'chdim nima-yu, endinga ko'chdim nima? Men ham shuni aytaman-da, amma. Xuddi uy qochib ketayotgandek tayyorgarlik ko'rishingizni qarang. Birorta katta mashina topsangiz, shkafni ham olib borib berardik. Qiziq gaplarni gapirasan, Osiyo. Uyda shkaf bo'lsa kerak. Shkaf bo'lgandan keyin ilgichlar ham bo'ladi-da, amma. Ilgichlargacha yig'vaganingizni qarang. Biz kumayli, kelinni oldida ozgina uyaling. Nimaga men uyalishim kerak? Senlar uyalishing kerak. Senlar menga ravo ko'rmagan uyni, senlar doim ortidan chaynaydigan o'sha kelin ravo ko'ryapti. Senlarda yo'q mehr, o'sha Madinada bor ekan. Men qachon kelinoyimni chaynabman ammo? Hayot qonuni shunaqa. Kelin yoki kuyov, o'g'il yoki qizdek bo'lmaydi. Doim ularning kamchiliklari pinxona muhokama qilinadi. Adashdingiz amma, o'g'lingiz kuyov, qizingiz kelin bo'lganda ham shu fikrda qolasizmi? Asabimni buzyapsan, Osiyo. Asabiylashmang. Nega asabiylashasiz? O'zingiz gapirib, o'zingiz asabiylashadigan bo'lsangiz, unda gapirmang. Nimaga chiqding o'zi? Osh pishay deb qolgandi. Shunga chaqiray deb kirgandim, chiqasmi? Anchadan beri iltimos qilsam ham osh qilmasding-ku. Bu safar sizni quvonchingizni davom ettiray dedim-da, amma chiqarsiz. Ilgichlar qolsin emish. Xuddi olib bergandek gapirishini qara. To'rtta dona kerak deganimda akam 20 dona qilib olib kelgandilar. Agar o'zing olib berganingda bormi? Jonimni ham qo'shib sug'urib olar ekansan. Ha, ketyaptilarmi? Nima ertalabgacha qolishim kerakmi? Hali ishxonada ertalabgacha qolib ishlaydigan paytlaringiz ham kelib qolar. Nima, siz ertalabgacha qolib ishlaganmisiz? Sanjar aka sizni yo'qlagandi. Nega gapni shundan boshlamaysiz?
Hayende bir ko'ngil so'ray dedim da. Xo'sh, nima gapi bor ekan? Sanjar akani nazarga tushish hammaga ham emas. Sanjar aka nazarga tushgan odamni qadrlaydi. Nega men bog'dan kelsam, siz tog'dan kelasiz? Dunyo qarashingiz shunchalik pastmi yoki bu tug'ma iqtidoringizmi? Ey, og'zingga qarab gapir. Bo'lmasa siz ham kimga qanaqa gapirishni yaxshilab o'rganib keling. Haddingizdan oshmang, yigit. Aqlingizni o'zingizga qarshi qilib qo'ymang. Qani edi, ishda ham mana shu aqlingiz shunaqa shoshib qolsa. Siz qilgan hujjatlardagi xatolarni hadi men to'g'rilab o'tirmagan bo'lardim. Sanjar aka xonadami? Xonasida. Men eshigini qulflamoqchiman, balki chiqarsiz. Yoki hujjatlarni yaxshilab o'rganmoqchi bo'lsangiz, namunalar stolim ustida turibdi. Yo'q, o'xshamadi. Men birovdan qo'rqishni bolaligimda qattiq yiqilganimda unutganman. Tushunarli. Juda qattiq yiqilgan ekansiz. Mana bu boshqa gap. Madina fikridan qaytib qolmasdan ertaroq tong otsa yaxshi bo'lardi. Meni qo'limga tushgan narsa albatta meniki bo'ladi. Demak, qilgan sayi harakatlarim havoga uchmagan. Mana mevasi. Mana samarasi. Juda ham yoqimli holat. Har doim qorong'i bo'lishi bilan uyqu bosardi. Bugun negadir uyqudan ko'ra uyg'oqlikni yaxshi ko'rib ketyapman. Bu yog'iga oshig'ing olchi malika. Qani, marhamat. Eshikni o'zingiz ochmoqchimisiz? Ha, nima qipti? Qilayotgan bu yaxshi ishingizni sanchariga ko'rmayaptilar-ku, maylimi? Ko'rishi shart emas. Unda bitta plusdan qolar ekan sizda. Axir bu sizning reytingingizga salbiy ta'sir qilmaydimi? Ha, aytgancha. Sanchariga meni chaqirganmilar yoki ikkalamizmi? Sizni da albatta. Rahmat. Ana endi eshikni ochavering. Bu qilig'ing ortiqcha bo'ldi. Abu, yaşından ham tez tarqalyapti-ku. Rostaram, bu kimning ishi bo'lishi mumkin? Bo'pti, mayli. Tushundinglar-a? Hammasi kelishganimizdek bo'lsin. Ortiqcha harakat kerak emas. Siz xotir olmang. Xo'p. Qolganini keyin bafurja gaplashib olamiz. Unda sizlarga omad. Tushundik, tushundik. Mayli. Sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'linglar. Xo'p, salomat. Sog' bo'ling. Ko'rishguncha. O'sha kuni yonimga Jahongir kelgan edi. Demak, bu ish o'sha Jahongirning ishi. Agar rostdan ham o'sha
Jahongirning ishi bo'lsa, yuragiga naq bir havuch o't solaman. Albatta shunday qilaman. Sen o'yin deb bilgan haqiqatni aslida hayot ekanligini senga tushuntirib qo'yaman. Agar rostdan ham sen bo'lsang. Endi o'yin tamom, Jahongir. Xabar joyida. Ertaga yana ikkita shartnomani tayyor qilaman. Keyin ishni bemalol boshlayversak ham bo'ladi. Yaxshi. Unda menga ruxsat. Aytgancha, shu masalada chaqirganmidingiz? Yo'q. Sizga rahmat aytgani chaqirgandim. Rahmat? Nima uchun? Qaysi ishni do'ndiribmanki menga rahmat aytasiz? Xavfga qalqon bo'lib, xatarni oldin olganingiz uchun. Qanday xavf? Mana. Mana shulardan ogoh etganingiz uchun rahmat aytmoqchiman. Sanjar aka, bu rahmat aytishga arzimaydigan ish. Shunchaki ogohlantirib qo'yishni burchim deb bilganim uchun bu ishni qilgandim. Nima bo'lganda ham sizdan minnatdorman. Minnatdorligimni qabul qiling. Sizga ham katta rahmat. Nima uchun? Hali sinovdan o'tishga ulgurmagan xodimingizga ishonganingiz uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hech bunaqa kech keladigan odatingiz yo'q edi-ku. Qayerda edingiz? Endi sen ham boshlamagin. Rosa charchaganman, uxlayman. Axir o'tira oldim axir. So'rashga haqqim yo'qmi? Axir, xotiningiz manku. Ketilib ketishim kerak, shuni harakati bilan yugurib yurgandim. Ketib, nima qilasiz? Shu yerda ham ishingiz yaxshi-ku. Uydagi hamma narsalardan charchadim. Ketsam hamma muammolardan qutulaman. Kiyimlarim qani, ober, almashtirib uxlayman. Hozir. Yolg'izlar
yo'qladik. Onasini topgan boladik. Mening ham yo'q yig'lagim kelar. Mening ham yo'q yig'lagim kelar. Jamolin ko'rib bir maysaning kamolin ko'rib toshni tilib jamolin ko'rib bir maysaning kamolin ko'rib o'tgan umrim zavol yo'q yig'lagim kelar mening ham yo'q yig'lagim kelar mening ham yo'q yig'lagim kelar mening ham yo'q yig'lagim kelar.